أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، o'tgan darsda biz nasb alomatlaridan oxirgi alomat u ham bo'lsa beshta fe'lda oxirda zoyda ziyoda nunning sobit turishi bu raflik alomati bo'lardi. Nasbning alomati esa ana shu raf holatida turgan nunning hazf bo'lishi nasb lik alomati bo'lishini o'qigan edik. Savollarni javobini yoza olgan o'quvchilar, savollarga javob arab tilida yozilishi kerak. Albatta javoblar o'qigan matnimizda bor. Faqat o'sha joyini savolni tushungan odam, savolni men o'zbek tiliga tarjima qilib dars har dars oxirida aytib boraman. 16-chi dars oxirida savol va tamrinlarni tarjimalarini o'qib o'tganmiz. Matndan savollarni javobini topa olgan o'quvchilar mani shaxsiyimga yuborsanglar bo'ladi. Ovozli xabar qilib yuborganinglar afzal. Daftarga yozib rasmga olsanglar daftardan o'qish qiyin. Shuning uchun ovozli xabar deb yuborsanglar to'g'ri yoki noto'g'riligini aytaman. İnşallah. Va mana bu tamrinni ham tushuntirgan edim. Tamrinni qila olgan o'quvchilar ham tamrinni og'zaki o'qib, ovozli xabarda yuborsanglar tekshirib berishga harakat qilaman inshaalloh. Bugungi mavzuyimiz shu bilan nasbning alomatlari tugadi. Nasb alomatlari tugadi, nasbni belgilari, ya'ni so'zlarni oxirida nima o'zgarishlar bo'lsa o'sha so'zni mansub deb bila olamiz, mansub ekanligini bila olamiz. Ana u belgilar tugadi. Endi i'robni keyingi holati so'zlarni oxirida sodir bo'ladigan o'zgarishlarning keyingisi u ham bo'lsa alamatul xofdi. Xofd ya'ni xofd degani jar degani. Jar alomatlari. Qaysi so'zlarni oxirida qanaqa so'zlarni oxirida qanday o'zgarishlar bo'lsa uni u so'zni i'robini jar ya'ni shu so'zni majrur deb biz bila olamiz. Ana shu belgilarni shu o'zgarishlarni bilib olamiz hozir. Qola bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assolatu vassalomu ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال مؤلف رحمة الله عليه عيد لركي يعني مؤلف رحمة الله عليه كميدة أبو أجروم الصنهاجي كتاب مؤلفة عيد لر وللخفض ثلاث علامات خفض نين أشتى بالجسبار الكسرة والياء والفتحة كسرة يا حرف وفتحة harakat. Demak, biz raf alomatini o'tdik. Rafni alomatlari 4 ta edi. Undan keyin nasb alomatlarini o'tdik. Nasbning alomatlari 5 ta edi. Mana endi xofd, ya'ni jar alomatlariga keldik. Jarning alomatlari 3 ta ekan. Ya'ni so'zni jar ekanligini bildirib turadigan belgilar 3 ta ekan. So'zni oxirida kasra bo'lsa, demak u so'z jar o'rnida turibdi, ya'ni majrur ekanligini bilsak bo'ladi. Va so'zda ya harfi bor bo'lsa, ma'lum so'zlarda va yana so'zda fatha turgan bo'lsa ham uni majrur ekanligini bildirib turgan bo'ladi. Ana shu belgilardan bugun kasra so'zni oxirida kasra bo'lsa va kasrani o'rinlarini o'tamiz inshaalloh. Va aqulu va men aytamanki deb shorih ya'ni sharhlovchi Muhammad Muhiddin rahmatulloh alayhi aytadilarki yumkinuka an ta'rifa anna al-kalimata mahfuzatun
إذا وجدت فيها واحدا من ثلاثة أشياء. Sözde üçte narseden birer tasını topsan, onu mahfud yani mecrur ekenligini bilişin mümkün boladı. El evvelu el kesratu. Birincisi üçte narseden birincisi kesra. Ve hiye el aslu fil hafdi. Ve mana şu kesra hafdinin bilgilerini içinde en aslı yani asli bilgisidir. Carnin asli hakiki bilgisi bo'lgan kasri birinchidan jarning birinchi alomati kasridir. Vassani aliyau ikkinchi alomati ikkinchi belgisi ya harfi vassalisu al fathatu uchinchi belgisi esa fatha harakati. Vahuma bu ikkisi ya'ni nima bilan nima ya bilan fatha far'ani anil kasrati kasradan o'rin bosardir. ولكل واحد من هذه الأشياء الثلاثة مواضع يكون فيها وسنذكر ذلك تفصيلا فيما يلي. من شو اشتبل جدا خربرنين اشتنرسدن ديل جندي يعني اشتبل جدا خربرنين أزدا بولدجان أورن لار باردر. أنا شو أورن لار دجنا أزجة مخصوص خاص بجان أورن لار دجنا كلاده. Shu uchala belgini o'zini o'ziga xos o'rinlari bor va mana shu o'rinlarni quyida fima yali quyida tafsilan batafsil sanazguru zikr qilamiz inshaalloh. Mana shu belgilardan ya'ni jarning uchta belgisidan birinchisi asli haqiqiy belgisi asosiy belgisi bo'lgan kasra va uni o'rinlarini hozir o'qiymiz. Al kasratu va مواضعها كسرة وأنين أورن لار قال أيتلر كي يعني مؤلف رحمة الله عليه أبو أجرم الصنهاجي أيتلر. فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع عند كسرة أشتا أورن دا خفضنين يعني جارنين بلغيس بولادة شو سوز جار أورن دا ترغيانن belgisi bo'ladi kasra uchta holatda uchta o'rinda. U uchta o'rin qaysilar ekan? Fil ismil mufradil munsarifi sarflanadigan mutasarrif deb atiladi yoki munsarif deb atiladi. Sarflanadigan mufrad birlik ismda. Birlik ismi nimaligini biz boshida raf alomatlarida mufrad ism nimaligini o'tganmiz. Munsarif degan nima ekanligini hozir sharhda quyida o'qiymiz. Munsarif degan sarflanadigan degani. Lekin sarflanadigan deganda biz anu sarf ilmidagi sarflanishni tushunishimiz kerak emas. Nahu ilmidagi ilmida sarflanish boshqa narsa, sarf ilmidagi sarflanish boshqa narsa. Sarf ilmida sarflanadi munsarif ya'ni mutasarrif yoki sarflanadigan degani bu fe'ldan yoki masdardan 6 ta fe'l va 5 ta ism ya'ni mushtaqqotlar olinishi bu sarflanish deb ataladi. Nahu ilmida esa sarflanish degani so'zni oxirida harakat qabul qila oladi, ya'ni mu'rob so'zni oxiri o'zgaruvchan so'zlarda uchala harakatni qabul qila oladi va tanvinli bo'la oladi degani. Hozir quyida buni o'qiymiz. Va demak, birinchi o'rni munsarif birlik ismda ekan, ikkinchi o'rni kasra jarni alomati kasra bo'ladigan ikkinchi o'rin jam'i taksiril munsarifi bu ham sarflanadigan siniq ko'plikda jam taksir siniq ko'plik munsarif sarflanadigan siniq ko'plikda siniq ko'plik nima ekanligini ham raf alomatlarida o'tganmiz. Munsarif nima ekanligini hozir eslab o'tdik, tushuntirib o'tdik. Quyida yana sharhda ham o'qiymiz. Va uchinchi o'rin esa kasra bilan majrur bo'lish o'rinlaridan uchinchisi jamul muannas as-salim. Muannaslikning sog'lom ko'pligida kasra bilan majrur bo'ladi. Va aqulu va men aytamanki shorih rahmatullohi alayhi aytayotdilar. Lil kasrati thalathatu mawadi'a takunu fi kulli wahidin minha alamatan ala anna al-isma mahfudun.
Kasrani uchta o'rni bor va uchta o'rni bor va mana shu uchta o'rinda so'zni oxirida kasra kelganda o'sha ismni biz mahfud, ya'ni majrur deb hukm qilishimiz mumkin bo'ladigan uchta o'rin bor. Shu uchta o'rinda kasra kelganda kasra so'zni mahfudligini, ya'ni majrurligini alomati, belgisi bo'ladi. الموضع الأول برنش أورن الاسم المفرد المنصرف صرف لنا ديكان مفرد برليك اسم در وقد عرفت معنى كونه مفردا ومعنى كونه منصرفا أن الصرف يلحق آخره والصرف هو التنوين oldingi o'tgan mavzularimizda qaysi mavzu dedi boya ham aytib o'tdik yana qaytaramiz raf o'rinlari mavzusida mufrod birlik bo'lishini ma'nosini qoda arafda bilib bo'lding. Mufrod nimaligini raf alomatlarida boshda dommani o'rinlarida mavadi'u domma da o'tganmiz. Va ma'na kaunihi munsarif endi munsarif bo'lishini ma'nosi esa anna sarfa yalhaqu oxirahu oxiriga sarf lanish yopishishidir. Yalhaqu degani yopishishi degani, ya'ni qabul qilishi deb tushunamiz buni nahv ilmida. Oxiri sarfni qabul qilishi munsarif deb ataladi. Sarf nima deydigan bo'lsa, was-sarfu huwa at-tanwin. Sarf degani bu tanvin degani. Sarf degani bu tanvin degani. Nahu bunga misol sa'aytu ila Muhammadin. Muhammadga qarab yurdim. Muhammad tarafga yurdim. Va nahu raditu an Aliyin. Alidan rozi bo'ldim. Nahu istafadtu min muasharati Xolidin. Xolid bilan muashara, ya'ni birga o'tirib ham suhbat bo'lishdan foyda oldim. Nahu a'jabani xuluqu Bakrin. Yana misol Bakrning xulqini meni ajablantirdi, ya'ni menga yoqdi degan ma'noni bildiradi. Arab tilida ajabani esa o'zbek tilidan bizni ajablantirdi deganda hayratlanish tushunamiz. U arab tilida ajabani esa menga yoqdi degan ma'noni bildiradi. Bakrning xulqi menga yoqdi. Fa kullun min Muhammadin va Aliyin mahfudun. لدخولي حرف الخفض عليه. Mana shu o'qigan to'rtta misolimizdan ikkitasidagi, ya'ni Muhammad va Ali ni har biri mahfud, majrurdir. Majrurligini sababi lidukhuli harfil khafdi alayhi. Dukhul degani o'zi kirish degani, lekin nahv ilmida so'zi boshida, so'zdan oldin kelish dukhul deb ataladi. Ikkisidan ham, ikkalovidan ham oldin, ikkisidan oldin harful xoft, ya'ni jar harfi kelganligi sababli Muhammad va Ali so'zlarining har biri mahfud, ya'ni majrurdir. Va alamatu xofdihi al-kasratu al-zohiratu. Va mana shu Ali va Muhammad so'zlarini xoftligini, ya'ni oxiri jar bo'lganligini, majrurligining alomati az-zohira ko'rinib turgan al-kasra kasradir. Oxirda mana Muhammadin Aliyin bo'lib kasra ko'rinib turibdi. Demak, bu ismlar majrur ekan. Wa kullun min Xolidin va Bakrin mahfudun li idofati ma qablahu ilayhi. Li idofati ma qablahu ilayhi. Keyingi to'rtta misolimizdan keyingi ikkitasidagi Xolid va Bakr so'zlarining har biri ham mahfud, ya'ni majrurdir. Majrur bo'lganligining sababi undan oldingi ismni mana shu Xolid va Bakr so'zlariga idofa, ya'ni qo'shilganligi sababli li idofati ma qablahu degani ilayki degani unga o'zidan oldingi ism izofa qilinganligi sababli bu ikkala ism mahfuddir, ya'ni majrurdir. O'zi jar bo'lish uchun ism yoki ismdan oldin harfu jar kelib o'sha ism majrur bo'lishi kerak yoki idofa
bo'lganda o'zida oldingi ism unga qo'shilib ism mudofun ilayhi ya'ni unga izofa qilingan ism o'zida oldingi ism unga izofa qilingan ism ya'ni arab tilida u mudofun ilayhi deb ataladi. Demak ism majrur bo'lganda yoki mudofun ilayhi bo'lganda gina so'z ya'ni ism majrur bo'lar ekan. Ismni majrur bo'lishini sababi yoki jar harfi kelib ism majrur bo'lishi yoki idofada mudofun ilayh bo'lib kelishi bilan ism majrur bo'lar ekan. Va alamatu khafdihi al-kasratu zohiratu aydan. Majrur degani o'zi mahfud degan, ya'ni oxiriga kasra qo'yilgan degan. Demak, jar harfi kelgan harfu jardan keyin kelgan ismga kasra qo'ysa bo'lar ekan va ikkita ism bir-biriga qo'shilib, ikkinchi turgan ism mudofun ilayh deb atalar ekan va unga ham kasra qo'yishimiz shart bo'lar ekan. Va alamatu khafdihi al-kasratu zohiratu aydan. Mana Xolid bilan Bakr so'zlarida ham xoftligini, ya'ni oxiri kasra jar bo'lganligining belgisi oxirida zohir ko'rinib turgan kasra shu ikkala so'zni jar ekanligini, jar o'rnida turganligini alomati, ya'ni belgisi bo'ldi. Va Muhammadun va Aliyun va Xolidun va Bakr asma'u mufradatun. Asma'un mufradatun. Mana shu o'qigan to'rtta misolimizdagi Muhammad, Ali, Xolid, Bakr ismlari mufrada, ya'ni birlik ismlardir. Birlikdir. Bitta Muhammad, bitta Ali, bitta Xolid, bitta Bakr ni bildirib kelgan bu isimlar va hiya munsarifatun va mana shu isimlar munsarif, sarflanadigan isimlardir. Buni munsarif ekanligini qayerdan bildik degan savolga lilluhuqit tanvini lilluhuqit tanvini laha. Mana shu so'zlarni oxirida tanvin turganidan bu isimlarni munsarif, ya'ni sarflanadigan isimlar ekanligini bilsak bo'ladi. Wal mawdi'u thani ikkinchi o'rin jam'u taksiril munsarifu. Sarflanadigan sinf ko'plik. Va qad arafta mimma sabaqa ma'na jam'i taksiri oldingi o'tgan mavzulardan jam'u taksir ya'ni sinf ko'plikning ma'nosini bilib bo'lding. Dar haqiqat bilding. Oldin bilib bo'lding o'sha bu narsani. Qaysi mavzuda biluvdik? Boya ham aytdik, yana qaytaramiz. Raf holi, rafni alomatlardan mavodi ad-domma. Domma o'rinlari mavzusida mufrod nima, jam taksir nima, jam muannas salim nima, bularni hammasini o'qib bo'lganmiz. Va arafta fil mawdi'il awwali huna ma'na kawnihi munsarifan. Bundan oldingi birinchi o'rinda esa munsarif nima ekanligini ham qada arafta. Anaqa bilding, bilib olding. Va zalik endi bunga misol, nahvu bunga misol marartu bi rijalin kiramin. Sahiy kishilarni oldidan o'tdim. Nahu va nahu yana misol roditu an ashabin lana shujanin. Bizning shijoatli do'stlarimizdan rozi bo'ldim. Fa kullun min rijalin va ashabin mahfudun li dukhul harfil khafd alayhi. O'qigan ikkita misolimizdagi rijal ashab so'zlarining har biri mahfuddir, ya'ni majrurdir. Majrur bo'lganligining sababi oldidan xoft, ya'ni jar harfi kelganligi bu ismlarning majrur ekanligining belgisi majrur bo'lganligiga sabab bo'ldi. Oldida jar harfi kelganligi uchun bu ismlar majrur bo'lishdi. Va alamatu xofdihi al-kasratu zohiratu. Buni majrur ekanligini belgisi esa oxirida zohir ko'rinib turgan kasradir. Va kullun min kiramin va shujanin. Ikkala misolimizdagi kiram va shujan so'zlari ham mahfudun. Bu ikkala so'z ham mahfud, ya'ni majrurdir. Li'annahu na'tun lil-mahfudi. Chunki bu ikkala so'z kiram sahiylar, shujan shijoatlilar so'zlari mahfud, ya'ni majrur ismning nati, ya'ni sifati bo'lganligi uchun sifat o'zidan oldingi sifatlanmishga to'rtta narsada moslashish kerak, ergashish kerak edi. Va o'sha to'rtta narsadan biri harakat, ya'ni i'rob oxirgi harakatda ham ergashish kerak
ده يعني إعرابه رف بوسه صفتهم إعرابه رف بولش كري ناس بوسه صفتهم ناس بولش كري جار بوسه صفت خام جار بولش كري إعرابه شنين اوچون دمي مخفوض مجرور اسم صفت بولغان لغي اوچون بو كلا اسم خام مجرور بولده وعلامة خفضه الكسرة ظاهرة أيضا ومن شو كرام وشجعان اسم لارنا مجرور إكان لغن علامته بلغسة بو كلا اسم دخام زاخر آخر دكور نبترغان كسردر ورجال ورجال وأصحاب وكرام وشجعان جموع وشجعان نعم جموع تكسير وهي منصرفة للحوق التنوين لها أنا شو ترتل سوزماز جام تكسير سنخ كوبليك لار بولار وولار منصرفة يعني صرف لنا ديجان سوز لاردر صرف لنا ديجان لجنا منصرف إكان لجنا قير دان بلديك آخر ده تنوين ترجان دان بو سوز لار منصرف إكان لجنا بلديك والموضع الثالث وچنچ أوران جمع المؤنث السالم مؤنث لكنين صغلام كوبلجة وقد عرفت مما سبق معنى جمع المؤنث السالم جمع مؤنث سالم نما إكيان لجني معنى سنة ألدين جود كما أزولار ده بل بولدين قيس لازول جنا يقارد كوب مرتة تكرار لديك وذلك نحو بنجة مثال نظرت إلى فتيات مؤدبات غضب لي قزلرجة قردم ونحو رضيت عن مسلمات قانتات قانتة يعني إبادتكو تقوى لي مسلمة لرجة قردم فكل من فتيات ومسلمات مخفوض فنشو أقجا اكتب مثال مزدجة فتيات ومسلمات سوزلار مخفوض يعني مجرور در مجرور بولغان لغني سبب لدخول حرف الخفض عليه أولدن خفض حرف يعني جر حرف كيلغان لغي وچون بو اكيلة سوز مجرور در وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة وخفض لغني يعني جر بولغان لغني علامة بلغسة آخر ده زاخر كورن الترجان كسرة در وكل من مؤدبات وقانتات مخفوض وولدان كين كيجان مؤدبات قانتات سوزلر خام خربر مخفوض يعني مجرور در مجرور بولغان لغنين سبب لأنه تابع للمخفوض بولار خام مخفوض يعني مجرور جارلنجان isimga tobe ya'ni ergashuvchidir. Nima bo'lib ergashdi? Bu ham sifat bo'lib, na'at bo'lganligi uchun tabi'a, ya'ni ergashib keldi. Majrurga ergashgan holda bular ham majrur bo'ldi. Wa alamatu khafdihi al-kasratu zahiratu aydan. Va bu isimlarning xofligi, ya'ni jar, i'rob jar ekanligini belgisi bularda ham زاخر كورنب ترجان كسردر وكل من فتيات ومسلمات ومؤدبات وقانتات جمع مؤنث سالم ومنشو سوزلارمزدان خربر جمع مؤنث سالم يعني مؤنث لكنين صغلام كوبلجدر أسئلة سوالر بو موزون يخشلب چونشمز چون سوالر ما هي المواضع التي تكون الكسرة فيها علامة على خفض الاسم؟ اسمين جار أورندا ترجان لجنين بلجس بولاد كسرة اسمين جار كان لجنين بلجس بولاد جان أورنلار قيسلر اسمين جار كان لجنين بلجس كسرة بولاد جان أورنلار قيسلر ما معنى كون الاسم مفردا منصرفا؟ اسمين sarflanadigan mufrod birlik bo'lishini ma'nosi nima? Ismning sarflanadigan birlik ism ekanligini ma'nosi nima? Ma ma'na kaunihi jam'a taksiri munsarifan. Ismning sarflanadigan ya'ni munsarif siniq ko'plik ekanligini ma'nosi nima?
مثل الاسم المفرد المنصرف المجرور بأربعة أمثلة. منصرف صرفلنادىغان مفرد برلىك اسمغه 4 ta misol keltir. Va u misolimizda gapimizda o'sha sarflanadigan birlik isim majrur bo'lsin. Qanaqa qilib majrur qilasiz? Misolimizda, matnimizda o'qi, mavzuimizda o'qiganimiz kabi yoki oldiga jar harfini olib kelasiz. Jar harflarini biz oldingi mavzularda o'tganmiz. Yoki oldiga isim qo'yib, lekin ikkala isim bitta ma'noni bildirishi kerak. Birinchi isim ikkinchi isimga tegishli bo'lishi kerak, ya'ni izofa bo'lishi kerak. Va izofani tushunmaydiganlar jar harf qo'yib majrur qilishsa bo'ladi. وكذلك لجمع التكسير المنصرف المجرور. شنينديك صرف لنا ديجان سنخ كوبلك يا خام تورتا مثال كيلتر بو مثال لارمز ده منصرف سنخ كوبلك لارمز يعني صرف لنا ديجان سنخ كوبلك لارمز مجرور بوسن مجرور قلش جون يعني يقار ديت كانمز ده كي يوكي أول ديجا جار حرف قوشمز كيري يوكي يعني بيت اسم bu ismga tegishli qilib izofa qilib jam taksirimiz mudofun ilayhi bo'lishi kerak bo'ladi sinf ko'pligimiz yoki majrur ismga sinf ko'pligini sifat qilsak ham anaqa bo'ladi majrur bo'ladi eng osonini tushunganimizdan foydalanib qilaveramiz مثل لجمع المؤنث السالم المجرور بمثالين عند جمع المؤنث السالم نا مجرور قلب اكتا مثال تزغان دقا وظيفة بيرلد نيابة الياء يعني الكسرة عند خفتني يعني جارنين اكينش علامات بولغان يا حرف نا اورن لارغي كيلدك بمفزونا كينجي درس توقيمز ان شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك إلى اللقاء مع السلامة في أمان الله